Aka, tomoshani zo'ri mana endi bo'ladi. Gapirchi, ichim qizidi. Ha, qizidi-da, aka. Sanjar chet elga ketgandan keyin Dilaron bori bitta ikkitasi bilan ilakishib qoldi. Keyin men ham harakatim qildim, aka. Har holda sinfdoshim begana bo'lmasin dedim, aka. Eri bilib qolsa nima qilasan? Qo'lidan nima ham keladi u suteni, aka. Avvalambor er degan xotinni yeplab qo'yish kerak. Chetga ketgandan keyin xoling nima demasa, xabar olmasa. Mana biz aka mutaxassismiz. Bunaqa narsani juda yaxshi bilamiz-da. Ayol kishi ham bir oy kutar. Boring ana 2 oy kutar. Boring ana 3 oy kutatdi endi. Oxiri yuradi-da aka. Hamma ayollar ham shunaqami? Masalan, men 4 yil chet davlatga ketganman. Uylanganimdan keyin ketganman. Qani, gapirchi, o mutaxassis. Rustam aka, qiziqmisiz? Nega hamma gapni o'zingizga olasiz? Nima galjiravatsan bo'lmasa? Men aka, hammasi deganim yo'q. Dilaromga o'xshaganlarni aytaman. Muncha qizishas, aka? Agar Sanjar kelib o'sha gaplarni eshitib qolsa, yo'q, sizni xotiningiz emas. Rustamning xotinini gapiryapman deb ichidan ham tonmaydi bu xezalak. Aka? Bizda ham g'urur bor. Nafsoniyatga tegmasdan gapiring, aka. Bo'ldingmi? Ha, bo'lib qoldim. Ben bunu alayım. Hop, sağ olayım. Bir urup başarayın tezgara koyardım o. Ha, okey. Nümayla olsun. Yoksa sendeki yen üstümden. İskırt. Sağ tülüzge yerik vermezsen yapırın. Hezalek. Adamlarga doğru gapni aytsang ham İşanmıydı de Mansur. Uziyem. Eskiler doğru etken eken. Doğru gap, tukkan inge yok muydu de. Bitti orayı mıymış? Turganım da var mı? Ne malakıp yürüp sana ukem? Bundan kadar okuşunu okumuyorsam. Karagen. Ne kılasın akam, şurası? Akem kurma değiller mi? Hiç değil mi sar var? Nege bakıma kalsın? O zikeneğimi öldürüp koyadılar. Şunmadım. Aka yürüyün boramız. Koy, öyle önerse gerleşmeyin. Aka? Aka? Ne makboydiz aka? Thank you.
Sanmısan ortak? İyi, Cesur. Kaleysen. İyi, kaleysen. Yaşı mısın? Var mısın? Sağolların yaşı mı? Yaşı. Yaşı. Kaleysen. Kaçan kep oldu? Kuzun yine mi kaldı? Kuyur. Hazır yine geldim. Bugün geldin mi? Hazır yine de olmam ki. Yaşı, yaşı. Yok la kale, mazakılıp işlep, mazakılıp aylanıp ha? Sancar, ne mi buldu? Yur, maşineye otur yapmışamız. Yürü kal. Otur. Hoş. Kanı, sen bir baştan gapırçı. Ne mi buldu oza? Bu kurnişinden anca kinalgen yokşuysan? Cesur, kinalişem gapma. Gırt mutlakam adamlarını kolu geçip kaldım. Bir yarım yıl ne pulumda ne yebişimi tayini bulmadı. Ormanda darakt kestik. Hulas. Judayam qiyin bo'ldi. Keyin shaharga ko'chib keldim. 2 oy qurilishda ishlab, poyezga bilet oldim. Yonimda ozgina pulim bor edi. Uni ham yo'ldagilarga oldirib qo'ydim. Mana bu shuni asorati. Yaxshi ham o'zingga chirsa qilmabdi. Sog'omon yetib kelsan. Shunisiga ham shukr. Pul topiladi. Ana endi uyinga borib, 1-2 kun dam olsang, hammasi esingdan chiqib ketadi. Siqilma o'rta. Yo, o'rta. Men bu ahvolda uyga bora olmayman. Ahvolimni qara. Ahvolingni nima qildi? Ya endi yigitchilikda bo'lib turadi-yu. Hey, o'rta. 2 yil yo'q bo'lib ketib ishlab pul topishni o'rniga shumshayib, quruq qo'l bilan uyga kiramanmi? Xotinim, oilam oldida kim degan odam bo'laman? Odamlar nima deydi? Odamlarni gapiradi deb yashasang, hayot qiziq qolmaydi. Mana men. Har safar choyxonaga borsam, mavzu aylanib kelib, xotinlarga taqaladi. Ayolimni dadasi o'tib qoladi-yu. Shahardagi kvartira menga qolganini gapirib, qistirib o'tib ketishardi. Qaynatam o'tib qolganlarga bir necha yil bo'ldi. Joylari jannatda bo'lsin. Etganing kelsin. Amin. Xullas, undan keyin bunaqa gaplar xotinimni ham qulog'iga yetib bordi. G'ibatchilarga ham yangi mavzu topildi. Ba'zan ish bilan bo'lib ko'cha kuyda ko'rinmay qolsam. Va bu merosxo'r qarang dadajonisi ko'p narsa qoldirgan deb kesatishadi. Endi nima qilasan? Gap so'zlarga ko'nib endi el og'ziga elak tutib bo'lmasa. Lekin do'stim, men bu ahvolda uyga kira olmayman. Uyalaman. Shaharda birorta ish qidirib ishlamoqchiman. Ya, to'g'ri. Yigitni rizqi ko'chada deyishadi. Mayli, bo'lar ish bo'ldi. Hech bo'lmasa uyingdagilarga kelganingni bildirib qo'yarsan. Uyingdagilar ham xavotir olib o'tirishgan durancha. Aytganim bilan baribir hech narsa o'zgarmaydi. Mayli, o'zing bilasan. Unda
Senge bir yardımım değilse, senge işte o bir hemen. Şakırdaki uyumda yaşayıp durasın. Geliştik mi? Kaynatıyını gidemem. Ana bu yam koşuldu safke. Kunglingi ama hazırlaştım. Şimdi dede canımız gibi baramız da hazır bulmasam. Sıkılma. Hamas yaxshi bo'ladi. Ketdikmi? Ketdik. Kevur, kevur dostum, tortinma. O't. Xullas, mana shu uy dostum. O'tir. Shu yerda bemalol turishing mumkin. Rahmat dostum, seni Xudoning o'zi yetkazdi. Rahmat aytish shart emas. Axir bolalikdan do'stmiz. Hozir uyga bormaganing ham ma'qul. Yana jahl ustida xotiningga bir nima qilib qo'ymagan. Qizig'imisan? Men xotinidan alamini oladigan bolalarga o'xshaymanmi? Ha endi ettim qo'ydim-da. Mayli. Men borib ishlarimni davom ettiray. Axir bugun yakshanba-ku. Ha. Lekin ko'chada bir ikkita ishlarim bor edi. O'shalarni hal qilib, kechroq kirib o'taman yoningga. Qishloqqa qaytishdan oldin xabar olaman. Sen bemalol o'tir, ha? Xabarlashamiz. Xo'p. Vay anu muhteşem yüz yıllık ordiz mi? Yok. Şuna kıyam kuzim miyem yakşı koraman da. Vay Hürrem Sultan'ı korsam kuzlarım çaklap gitedi. Bunu karin. Oza bir aşkhanada işleydiyim. Ki vagen ki bunu karin. Ha endi bir balosi bo'lmasa deydi-ku. Bu kiyinishlarni ham tagida bir nima bordir-da. Bekorga bunaqa kiyinib yurmagandir. To'g'ri aytasiz. Hozirgiligi tushunibam bo'lmaydi. Bopladiga. Bopladingiz. Bopladiga. Senga aytganimni ishonmaganding. Sanjar? Qalaysan, musafir dostum? Yaxshi dam oldingmi? Ko'zing qalay? Ancha chiroyli bo'lib qopsan o'zi. Buni qo'ya tur. Hali ishdan darak yo'qmi? Bor. Ertadan mana ishxonamda ishlashing mumkin. Men senga ish ko'p narsa olib keldim. Yeb olgin. Keyin o'tirib, bafurja gaplashamiz. Rahmat, boringa shukr. Gapir qani, qishloqdagilar qanaqa? Ukam yaxshi yuribdimi? Ha. Yaxshi yuribdi, xavotir olma. Men siz rosa qiynalishgandir. Aynasa xotinim pul yubormayotganimga ro'zg'orlar bilan bo'lib qiynalayotgandir. Qiynalgani yo'q zarracha ham. Bu nima deganing? Boya ham g'alati gapirding, indamadim. Nimaga shama qilmoqchisan? Hech nimaga shama qilayotganim yo'q. Nimanidir yashirvasan. Odamga o'xshab tut o'zingni. Gapirsang, o'g'il balaga o'xshab gapir, chaynalmasdan, tushundingmi? Sanjar, hadi, bitta gap yopishib olmagin. Bilasan-u, o'ylamasdan gapirib yuboradigan odatim bor. Yo, men seni ko'zingga ahmoq ko'rinmayapmanmi? Yoki sen erkakcha ish qilmayapsan. Ochiqchasiga gapir, men erkak kishiman. Kim nima desa, eshitib jim ketaveradiganlardan emasman. Erkakmisan? Erkakcha gapir, tugat gapingni. Sanjar. Sen, bolaligimdan dostumsan. Sen sabrımı sınavasan mı?
Xullas, butun qishloqqa gap bo'lib ketgan xotining. Har xil odamlarga elakishganmi ey? Anig'ini bilmayman. Oh. Sen nima deyapsan? Ha? Qo'shnimi tovug'i o'lib qopti deganda, bemalol gapirishingni qara. Boya, aytdim-ku. Hamma gapga ham ahamiyat bermagin deb. Sen o'ylab gapiryapsanmi? Bu ahamiyat bermaydigan gap emas, tushundingmi? Unda qo'y xotiningni, javobini ber. Bitta bilan emas, 3-4 tasi bilan gap chiqdi. Nima? Isbot bormi? Isbot bormi? Javobini berish tugul. Hammasini bitta-bitta yo'q qilaman, tushundingmi? So'yib tashlayman, tushundingmi? Isbot kerak bu uchun. Unisidan xabarim yo'q. Tepasida turmaganman. Avval surishtirib bir mundoq. G'opor magazinchi bilan, Salim taksichi bilan, Sunnatulla doktor bilan nima gaplar chiqqan xotining to'g'risida. Ay xudo. Menga shu ham bormadi. Ey. Sanjar. Sanjar. Shoshma. O'tir gapim bor. O'rta. Senga bir narsani aytib qo'yay. Sen jahl ustida bir nima qilib qo'ymagin. Boyim, menga jahl qilding. Tushunaman. Hozir vaziyating og'ir. Lekin oila baribir oilada. O'rta. Yana jahlda bir nimani boshlab men sababchi bo'lib qolsam. Kimdir boshiga balo yoki bir og'ir kun tushsa, bunga faqat o'zi sababchi bo'ladi. Menga qara. Men hammasini o'zim hal qila olaman, tushundingmi? Rahmat senga, men o'ylaganing uchun. Men ketdim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Avukat ishlaymi? Nima qilsam bo'ldi? Hali sevgan qizimni kutayotgandim. Tushunmadim. Ana, unashtirgan qizim demoqchi edim. Ana o'zi. Assalomu alaykum, pochcha. Yaxshi keldingizmi? Rahmat, kim bu? Bular Suhrob akam. Biz unashtirildik. Suhrob aka, bular pochcham. Pochcha, tanishganimdan xursandmi? Men ham xursandman. To'ydan oldin kelganingiz juda ham yaxshi bo'pti, pochcha. Mayli, keyin gaplashamiz. Kechirim. Bugun juda kechga qolib ketdik. Yana kelamiz. Xo'p, bo'pti. Xo'p. Keyin gaplashamiz. Mayli. Bo'pti. Mayli, pochcha, xo'p. Voy. Sanjar aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Maylimi kelsam? Nega noqidvas? Ko'zingizga nima qildi? Shim emas.
Biror gap bo'ldimi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Dadasi? Tuzumsiz? Tinchlikmi? Kelishingiz aytganingizda u narsa tayyorlab qo'yardim. Sarvarjonga aytardim, chiqib kutib olardilar. Charchadim. Nimagadir? Juda ham charchadim. Ertaga gaplashaylik. Ha, yuring, yuring, ichkariga kiring, bering. Yuring. Ukezam yo'q. Sarvar. Menga mehr bilan qarayotgan shu ko'zlar. Yo'g'imda boshqalarga ham shunday qaraganmikan? Nahotki shunday bo'lsa. Menga xiyonat qilganini yoki qilmaganini qanday bilaman? Sanjar aka, hammomga kirib chiqasizmi? Nimaga? Ha, endi yo'ldan keldingiz. Tayyorlab qo'yadim hammomni. Ayol kishini makri 40 tuyaga yuk bo'ladi deyishadi. Bu makkorani makri mani ham o'z izniga solmasin deb ish qilib. Shu yerni o'zida bo'g'ib o'ldirsamchi. Sanjar aka, eshitasizmi? Hammomga kirib chiqa qoling, tayyor. Men Komila uxlatib turaman. O'zim yotqizaman. Uxlab qopti-ku. Bering. Asalim mana. Op. Bo'lishi mumkin emas. Dadasi? Hammomga ham kirmabsiz. Xonaga kirib yota qoling. Kiraver, xonroq kiraman. Xo'p. Qachongacha bunaqa azob bilan yashayman? Tezroq tagiga yetishim kerak. Jasur hech qachon meni aldamaydi. Lekin Dilorom meni sevardi-ku. Yo'q, bunaqa aqldan ozish hech gap emas. Yo'q. Rustam aka? Eshitdingizmi? Ana u bor-u? Sanjar qaytib kelibdi.
Qaysi Sanjar? Anuvchi? Diloromni eri. Qaysi Dilorom? Tanimayapsizmi aka? Sinfdoshim bor-ku Dilorom. Men seni sinfdoshingni qayerdan taniyman? Qaysi sinfdoshing? Sen tanisana Mansur? Ha, aka taniyman. Xullas, o'sha Sanjar qaytibdi. Xo'sh, nima qildi o'sha Sanjar kelgan bo'lsa? Aka, tomoshani zo'ri mana endi bo'ladi. Gapirchi, ichim qizidi. Ha, qizidi-da, aka. Sanjar chet elga ketgandan keyin Dilorom bor-u, bitta ikkitasi bilan ilakishib qoldi. Keyin men ham harakatim qildim, aka. Har holda sinfdoshim begana bo'lmasin dedim, aka. Eri bilib qolsa nima qilasan? Qo'lidan nima ham keladi u suteni, aka. Avvalambor er degan xotinni eplab qo'yish kerak. Chetga ketgandan keyin xoling nima demasa, xabar olmasa. Mana biz aka mutaxassismiz. Bunaqa narsani juda yaxshi bilamiz-da. Ayol kishi ham bir oy kutar. Boring ana 2 oy kutar. Boring ana 3 oy kutatdi endi. Oxiri yuradi-da aka. Hamma ayollar ham shunaqami? Masalan, men 4 yil chet davlatga ketganman. Uylanganimdan keyin ketganman. Qani, gapirchi, o mutaxassis. Rustam aka, qiziqmisiz? Nega hamma gapni o'zingizga olasiz? Nima galjiravatsan bo'lmasa? Men aka, hammasi deganim yo'q. Diloromga o'xshaganlarni aytaman. Muncha qizishasiz, aka? Agar Sanjar kelib o'sha gaplarni eshitib qolsa, yo'q, sizning xotiningiz emas. Rustamning xotinini gapiryapman deb ichidan ham tonmaydi bu xezalak. Aka? Bizda ham g'urur bor. Nafsoniyatga tegmasdan gapiring, aka? Rustam, bo'ldingmi? Ha, bo'lib qoldim. Ben bunu ogin. Hop, sağ bo'ling. Bir urib bashirang teskari qo'yardim u. Ha, aka. Nimalar qilasiz? Yozasanda keyin ustimdan. Isqirt. Sal tilingizga erk bermasdan gapiring. Hezalak. Odamlarga to'g'ri gap aytsang ham ishonmaydi-da Mansur. O'zi ham eskilar to'g'ri aytgan ekan. To'g'ri gap tuqqaningga yoqmaydi deb. Bitta o'rimimish. Turganimda bormi? O'zim bilardim. Bo'ldingmi sen ham? Ha, bo'shadim. 10 minut 15 minut top qo'ylasanmi o'zi? Ha, 15 minut top tashlaymiz aka. Ha, yaxshi, yaxshi. Keling. Hormanglar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bo'shmisan? Bitta odamim bor edi. Ha, yo'q. Men bora qoling. Zarilidi. Haliroq kelaman. Qoldiraversin. Keling, o'tiring. Kelaman yana. Ukam, soqolim ozgina pasaytirasan. Soch shart emas. Ha, bo'ladi. Assalomu alaykum, dadajon. Va alaykum assalom. Qalaysan? Yaxshi. Menga nima keldingiz? Voy. Assalom hey. Senga ertaga olib kelaman, xo'p? Bugun hamma do'konlar yopiq ekan. Aldavasiz, oyim do'konga ketdilar-ku.
Qachon ketding? Boya. Nima olib kelaman deb ketdi? Bilmayman. Men ham boraman desam yo'q dedilar. Hop boramakim menga shirinliklar berildi. Oyim xohlagan paytlari boradilar. Xohlamagan paytlari bormaydilar. Tushunarli. Demak, u o'sha magazinga ketgan. Tushunarli. Voy, keldingizmi dadasi? Yaxshimisiz? Qizim, ichkarida o'ynagin. Xab degan. Qayerdan kelyapsan? Do'kondan. Qaysi do'kondan? Oziq-ovqat do'konidan. Sen nima meni ahmoq deb o'ylayapsanmi? Sizga nima bo'ldi? Chapyoningiz bilan turdingizmi dadasi? Qaysi do'kondan deb so'rayapman sendan. Qaysi do'kondan? Narigi ko'chaning boshidagi do'kondan. Shunda uyining oldida do'kon turganda u yoqda nima qilyapsan? Nimaga baqirasiz? Xosiyatapadan qarzimiz ko'p. Shunga borib kelgandim. Nima? O'sha G'afor aka senga tekinga narsa beryapti? Yo'q, nima tekinga beradi? Uni onam maktabda o'qitgan. Shuning uchun ustozimning qizi deb ko'proq qarzga olishimga ruxsat beradi. Qancha qarzga olsam ham indamaydi. Dadasi, xayolingizga nimalar kelyapti? Yo mendan shubhalanmaysizmi? Ey. Dadasi, xiyonat qiladigan bo'lsam, siz shu yerdaligingizda xiyonat qilmasam kerak. Bu nima deganing? Men yo'qligimda xiyonat qilmoqchimisan? Dadasi, qo'yvoring. Sanjar, jahlama chiqarma, tushundingmi? Hoy, hoy. Sanjar. O'zingni bos, nima qilyapsan? Qo'yvor, aralashma. Bo'ldi, bo'ldi. O'tir. Meni hurmatim yo'qmi? Men ketgandan keyin uraverasan o'sha xotiningni. O'zingni sal bosib ol, o'rto. Aralashma, aralashmagin jasur. Kechasi bilan xulolmay chiqdim. Umuman o'ylab o'yimga yeta olmayapman. Ichimni itirnab yotibdi. Tushunaman do'stim. Hozir senga og'ir. Bobom meni nuqul esi yo'q deb so'kardilar. Bobom to'g'ri aytgan ekanlar. Men o'zim ham boshida shubhalandim. Keyin o'ylab qoldim. Nimaga asoslanib bu gap-so'zlarga ishonmayman? Gumon iymondan ayiradi deyishadi. Ehtiyot bo'l do'stim. Yana iymoning dars ketmasin. Bobommi yana bitta gaplari bor. Agar xotin erini kaltagidan qochib ko'chaga yugursa, unday xotin bilan yashashni o'zi azob. Agar erini kaltagidan qochib uyga kirsa, unday xotinni boshingda ko'tarib yursang arziydi. Mayli. Men boray. U yog'ini o'zing bilasan. Havo ham isib ketdi. Ha. Ana uni qarang. Ertalab supurishni o'rniga erkaklarning kelishini poylab kechqurun supurishini qarang uni. Ertalab ham supuradi.
Siz ahamiyat bermiyorsunuz de. Uxlab yotgan bolasiz. Nima? Menga qarang. Men uxlab yotgan bo'lamanmi? Xudoga shukr, ertalab xo'roz qichqirmasdan uyg'ongan bo'laman. Tushundingizmi? Ey, o'rgildim. Ha, mayli. Nechida turasiz? Qo'yavering. Bu tannoz deganingiz, rostdan ham men erimga osilarmikin? Aybini bo'yniga qo'ysam, tan olarmikin? Keyin sochini bittalab yulardim. Ey, menga qarang. Yoniga borib o'tirasizmi? Shartta boringda sochini yuling. O'zi tan oladi. Yetmaganiga, erim ana kuni maqtab o'tiribdi. Shu qiz ishchilarning ichida eng zo'ri deb, mehnatkash deb. Jonim chiqib ketaydi deb o'zi ham. Rostdan shunaqa dedimi? Shunaqa dedi. Ana, men sizga nima dedim? Ey, bu tan olmasa iris tan optiku. To'g'rimi? Tan oldimi? Gapiring. Ey, menga qarang. Gap tagida gap bor. Kosa tagida nim kosa bor degan gapni eshitganmisiz? Arqonni uzun tashab qo'yuvoringchi. Bir kun mis chiqar. Mis chiqquncha sabringiz yetadimi? Bir kun mas bir kun qo'lga tushiraman. O'shanda otimni qamchilayman, ko'rasiz. Menga qarang. Otni qamchilamasangiz ersiz qolasiz. Nima qildingiz? Hozir oldiga boramiz. Meni erim bilan seni o'rtangda nima bor deb so'raysiz. U tan olmaydi. Keyin men unga aytaman. Men guvohman. Kecha qo'l ushlashib bog'da yurganingizni ko'rgandim deyman. Bu haqda butun shifoxona biladi deyman. Bo'ladimi? Ko'rgan zahotingiz aytmaysizmi menga? Gapni bo'lmasangiz-chi, namuncha shoshqaloqsiz. Gapni bo'lmasa salgina eshitib turing odamni gapini. Ko'rsam sizga aytmasmidim? Bu gapni u qizni tan oldirish uchun aytaman. Yolg'on to'qiyman. Tushundingizmi? Bo'yniga olarmikin? Agar yaxshilab qistovga olsangiz, bo'yniga oladi. Nima deysiz? Yuring bo'lmasam. Ketdik. Ko'rsatib qo'yaman. Ha, Dilaramxon. Qalaysiz? Yaxshimisizlar qo'shnilar? Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Bormisiz? Ha. Voy toba, ko'rinmaysiz. Yo'q bo'lib ketdingiz. Nimalar qildingiz? Yo'q, nima? Ha. Ishlab yuribmiz-da. Ha. O'zingni ering bo'lib turib, birovlarni eriga ko'z suzarmishmisan, a? Voy, Matlubaxon, bu nima deganingiz? Hammasini bilaman. Toba qildim. Voy. Nimaga bo'lmasam kasalxonada shuncha ayol ishlaydi-yu? Aynan sen bilan mani erimni gap chiqadi. Voy Dilaramxon. Hamma joyda mana shu gap izg'ib yuribdi-ku. Yaqinda gazetaga chiqsangiz ham ajablanmayman. Voy. Bu nima deganingiz? Tavba qildim. O'zingni tan olasanmi yoki bo'yningga qo'yaymi? Nimani tan olaman? Esingizlar joydami? Nega tuhmat qilasizlar? Erim eshitsa nima bo'ladi? O'ylab gapiringlar. Menga qaranglar. Eringlarni epla olmasanglar, sandiqqa solib o'tiringlar. Tushunarlimi? Ye, Matlubaxon, buni tilli burro ekanmi? A, mana shu burro tillaringiz bilan erkaklarni boshini aylantirasiz-da? Ana shu tillingizni sug'urib olaman, tushundingizmi? Menga unaqa gaparingiz gapirmang. Xudo jazoingizni bersin sizlarga tuhmatchilarni, maylimi? Seni jazoingizni bersin, tushundingmi? Ering qani? Chaqir bu yoqqa eringni. Chaqir eringni. Ocharchagigina. Chaqir, chaqir. Bor chaqir. Siz yo'q. Ana, aybi bor-da shallaqlik qilyapti. Aybi bor? O'rgildim. Shallaqni shallaqiman. Bu nasiba. Uyaling. Labbi dadasi. Uyga kir. Xo'p, bo'ladi. Bo'pti, Matlubaxon. Mayli. Ha? Chaqir cheringni. Erimni tinch qo'y. Bu kuningdan battar bo'l. Senga bu ham kam. Sanjar akamni tortib olganing uchun hali boshingga shunaqangi kunlarni solayki. Iflos. Kimni tortib olgani uchun? Dadasi? Haligi men Men o'z quloqlarim bilan eshitdim. Mana shu quloqlarim bilan eshitdim Sanjar deganingni. Yo'q.
Dadasi haligi men aytmoqchi edimki, Sanjar Dilaromga vafo qilmagani haqida gapirmoqchi. Menga qara. Ko'zlarimga qara. Umrimda birinchi marta ayol kishini urishim. Birinchi marta qo'l ko'tarishim. Hech qachon ayolini urgan erkaklarni bir tiyinga ilmasdim, hurmat qilmaganman shu paytgacha. Bugun sen menga shunaqangi zarba berdingki, buni oldida urgan tarsakim erkalab silashdik birga. Chirini chaqira olasanmi? Otinni bilib qo'ysin qanaqa? Chaqir dedim senga. Uyga boring Matlubaxon, baqirmang. Hamma qarayapti. Bor chaqir. Bo'ldi qiling Matlubaxon. Bo'ldi. Chaqiringni. Senga gapiryapman. Voy Matlubaxon, pastroq gapiring. Bo'ldi qiling dedim. Tinchlikmi? Saralashma, undan ko'ra bor, akani chaqir. Akam ishdalar. Boring keting. Agar akam kelib, sizni gapingizni eshitsalar o'ldirib qo'yadilar. Sizga shu kerakmi, ha? Erimni nima o'ldirar ekan? Mana buni o'ldirsin. Har qanaqa erkak o'ldiradi. Xohlasangiz sinab ko'ring. Qo'ng'iroqqa beraymi? Mana, oling. Akam deb yozib qo'yganman. Qo'ng'iroq qiling. Sunnatullaka yaxshi odam edilar. Xotinda bo'lib ketdilar. Akam ham yaxshi edi. Qamal ketdilar deb o'tiramiz. Mana, oling, oling. Ha, bor yo'qol. Sizga xiyonat qilmaganman. Yuzingiz yerga qaratmaganman dadasi. Meni kechiring. Kechiring. Boshqa bu hol takrorlanmaydi. Siz meni ko'z ochib ko'rganimsiz dadasi. İltimos. Kechiring dadasi. Bolalarimiz hurmati haqqi meni kechiring. Kechiring. Bu hayotimda sizdan boshqasini demaganman. Demayman ham dadasi, kechiring. Bir nima deng, iltimos. Unaqa jim o'tirmang. Agar ortada bolalar bo'lmaganida
Ben sana eşitmem oturmazdım. Dadası. Dadası. İçkariga kirib yoting. O'zim bilaman qayerda yotishni. Sanjar aka, iltimos. Xohlasangiz men boshxonaga chiqib yotaman. Siz faqat ichkariga kiring. Nega bunday qotganingizni sezib yuribman. Siz shu gap so'zlarga agar hozir yana bir og'iz gapirsang, o'zimni tuta olmay qolaman, tushundingmi? O'zi zo'rg'a tishimni tishimga qo'yib yuribman. Bor ko'zimga ko'rinma, chiqib ketgin. Kelle varam. Yaramaz. Sarvar, çay içesmi? Yok. Bo'ldi kene, yig'lamang. Agar quruq tuhmatga qolsa, hammaga ham alam qiladi. O'zi shunda ham akangiz kelgandan beri urush chiqarib meni haydashlar dedi. Buni hammasiga o'sha g'iybatchi, tuhmatchi qo'shdilar sababchi. Faqat ularda emas, o'zida ham ayb bor. Men nima qildim? To'g'ri ishga borib, to'g'ri kelsam, erkak zotiga qaramasam. Nima aybim bor? To'g'ri, siz qaramasizga ishonaman. Lekin o'sha erkak zoti sizga qanday qaraydi? Buni o'ylamasdan, hisoblashmasdan siz ham xato qilgansiz. O'zimga to'g'ri bo'lsam bo'ldi deb. Xohlagan kiyimni kiyish, xohlagan joyga borishni oqibati shunaqa bo'ladi. Men o'zimga to'g'riman. Qanaqa kiyinishim bilan odamlarda nima ishi bor? Xudoni oldida to'g'riman. Shuni o'zi yetadi menga. Bandasiga xush kelmagan narsa Xudoga ham xush kelmaydi. Akamning holati, azob chekayotganini o'ylab ko'rsangiz yaxshi bo'lardi.
Opa. Opa. Ha, Nodira, ki? Assalomu alaykum. Yaxshi misiz? Alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsizmi? Boya kasalxonaga borgandim. Tibbiy ko'rikdan o'tgani ko'rmadingiz? Ha, ozgina mazam yo'q edi. Nima bo'ldi? Kayfiyatingiz ham yo'q opa? Rostdan maziz bo'lmayaptimi? Kimdir xafa qildimi yo pochcham bilan urushib qoldinglarmi? Yo, pochcham ishlasa degani yo'q. Xavotirama, hammasi yaxshi. Opa, men ketmasiz kimga yetasiz? Qo'yaver, hammasi yaxshi. Kayfiyatingni buzma, xo'p? Menga ahamiyat berma. Opa. Nodira, nimaga kelganding? O'zim shunda sizni ko'rgani keluvdim. Ha. Mana ko'rding. Yaxshiman. Uyga bora qo. Xo'p, keyin gaplashamiz. Voy. Xo'p. Mayli. Haligi Assalomu alaykum aka. Va alaykum assalom. Keling. Sarvar. Ha aka. Men boshqa joyda ish topdim. Qanaqa ish aka? Qurilishda. Menga shu qurilishim yaxshi ekan ukam. Bo'ta qiynaldim azgina. Yosh bolalar, san tengi bolalar. Sen o'zingni bilib ishlaringni qilavergan. Ham oilaga ham yaxshiroq ekan. Menga o'sha tinch. Aka, haligi kenayim ham ishga bormadilar. Endi kasalxonada ishlamasa ekanlar. Ishlamasa ishlamasin. Menga endi uni umuman qiziqi yo'q. Shundaymi?
Aka, kenem ertalabdan beri yig'laydilar. Kecha sunnat doktorni xotini kelib janjal qilib ketdi. Erim bilan yurganmisan, balo battar deb. Agar kenem ishdan ketsalar, balki hammasi yaxshi bo'lib qolar. Ey, sen aralashma, tushundingmi? Hammasini o'zim hal qilaman. Aka, men begona emasman. Yosh bola ham emasman. Oilaning ustuni erkak kishi bo'ladi deydilar. Hal qiling, qachongacha bunda yurasiz? Sen hali yoshsan. Yo tugating, yoki boshdan boshlang. Ey, ko'p gapirmagan ishingni qilgin, sen hali uylanmagansan, ukam. Uylansang o'zing bilasan. Aralashavermagin, men o'zim bir yo'lini qilaman. Juda bo'lmasa boshqa joyga ko'chib ketaman. Nima qilaman boshqa? O'zingiz bilasiz, aka. Aka. Fotim opa. Men ketishim kerak. Kiyimlarni almashtirib chiqing. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bilasan. Qiynalvonman kelganimdan beri. Seni ham qiynavordim. Manimcha ketgan ma'qul. Shunday qilsak hammamizga yaxshi bo'ladi. Bilaman. Mandan hazır qolasiz. Menga ishongingiz ham kelmayapti. Lekin men Allohdan qo'rqaman. Sizni yuzingizni yerga qaratadigan ish qilganim yo'q. Qayerdadir xato qilgandirman balki. Shunaqa tuhmatga qoldim. Lekin men hech qachon hatto xayolan sizga xiyonat qilmadim. Sanjar aka. Menga ishoning. Qizimiz yetim bo'lishidan juda ham qo'rqaman. Singan narsa tuzatganing bilan asl holiga qaytmas ekan. Baribir yamalgan joyda is qolib ketar ekan, to'g'rimi? Men senga ketishingga imkon bergan edim. O'limimdan oldin ikki rakat namoz o'qisam mayli. Namozingni o'qib bo'lib, tashqariga tezroq chiqqin. Aytganimni qil.
Nimalar qilib yuribsan ukam? Bundan ko'ra o'qishni o'qimaysanmi? Qaragin. Nima qilasan ko'rasan? Akam ko'rmadinglarmi? Tinch deymi Sarvar? Nega vahima qilasan? O'zi kenayim o'ldirib qo'yadilar. Tushunmadim. Aka yuring boramiz. Yo'q, qo'y. Oila yo narsaga aralashmagin. Aka? Aka? Nima qilib qo'ydingiz aka? Baqirma. Bor keningni oldiga kir. Yo'q, kira olmayman aka, qo'rqaman. Esing joydami? Bor kirib qarash bor. Tog'ora-pog'oralarni olib chiqasan, bor. Sarvarbek, qarash varasmi? Xudoya qilamiz, qo'yni so'ydim. Bo'la qoling, Sarvarbek. Xayriyat. Xayriyat. Aka. Assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz? Vaalaykum assalom. Ahvollaringiz yaxshimi? Ke, o'tir. Yaxshimisiz aka? Ahvollaringiz joydami? Rahmat. Shu desiz, Moskvadagi o'rtoqlarim bilan gaplashgandim. U yerda ish yaxshi deyishyapti. Borib birga ishlasakmikin deb keluvdim, aka. Sen o'ylaganchalik, u yoqda oson emas hammasi. Men musofirchilik nonini yeb ko'rdim. Undan ko'ra mana shunda harakat qilsang, undan ham yaxshi bo'ladi. To'g'ri aytasiz, aka. O'rtoqlarim qarang, hammasi yaxshi mashina. Dang'illama uchastkalarda mazza qilib yashashadi. Biz ham borib birga ishlasak, har qalay yaxshi mashina, yaxshi uyda yasharmidik. Senga shunaqa tuyuladi. Lekin mashhur yurgan sinfdoshlarim bilan gaplashdim. Hammasini tagida mashinasi, uylari bor. Hammasi mana shu yerda pul topadi. Senga shunaqa ko'zingga ko'rinadi. Lekin mashhurda harakat qilsang, undan ham zo'r bo'ladi. Asosiysi o'z yurtingda o'z oilangda bo'lasan, tushundingmi? Ko'p gapirma. Undan ko'ra mana shu yerda harakat qil. Mayli, 2 yil harakat qilib ko'rgin, o'shamasa ketasan. Keyin menga aql o'rgatmagin, tushundingmi? Birga ketamizmi deyotgandim-da, aka? Men hech qayerga ketmayman. Men o'zim yurtimda, o'zim vatanimda yarimta non topsam ham, o'zim uyimda bo'laman. Esan ham hech qayerga ketmaysan, tushundingmi? Aql o'rgatma. Qaytib bu gapni gapirma. Bor, uxlagin, damin ol. Tushundim, aka. Mayli, yaxshi dam oling, men ketdim. Toshdan bo'lsin erkakini doim bolasi och qolsa qiyomat qoyin xotinni zahridan asra xudoyim ko'chaga chiqadi tirikchilikda nimalar bo'lmaydi yigitchilikda kimgadir quchog'in ocharkan bozor kimdir hunar bilar kimdir mardikor kirakashlik qillar mashinasi bor kimdir mehnat qilar sherikchilikda nimalar bo'lmaydi yigitchilikda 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 nimalar bo'lmaydi yigitchilikda
qilasan, tuproqni ham ilab oltin qilasan. O'zingdan o'tganin o'zing bilasan, taqdirga tan berma buyuqchilikda. Nimalar bo'lmaydi yigitchilikda, taqdirga tan berma buyuqchilikda. Nimalar bo'lmaydi yigitchilikda, halol mehnat qilib yangi tongni kut. Umiding yo'qotma etagidan tut, besamar ketkazgan umringni unut. G'animat bo'lar bu kun to'qchilikda, nimalar bo'lmaydi yigitchilikda. G'animat bo'lar bu kun to'qchilikda, nimalar bo'lmaydi yigitchilikda. Nima nima nimalar, nima nima nimalar, nimalar bo'lmaydi yigitchilikda. Nimalar bo'lmaydi yigitchilikda, nima nima nimalar, nima nima nimalar, nimalar bo'lmaydi yigitchilikda. Nimalar bo'lmaydi yigitchilikda, nimalar bo'lmaydi yigitchilikda, nimalar bo'lmaydi yigitchilikda. İşdan bo'shab ketding. Bu ukang bilan yaxshigina ishlab yuruvding. Sarvar. Aytishga oson, lekin u yerda qiynaldim. Mani yo'nalishim qurilish. Nima bo'lsa ham qurilish yo'nalishida yaxshi bir joy topib, o'sha yerda ishlayman. İş ağır bo'lsa ham mancha deyman. Menga hozir pul kerak. Ukamga yordam bermasam bo'lmaydi. Yaxshilab o'ylab ko'rdim. Alohida uy olib ko'chib ketmasam bo'lmaydi. Odamlarning gap-so'zlari xiqildog'imga keldi. Shun-shun sen o'ylamagin. Topdim. Üç günlerde iş başlayayım ben. Ne çakırdın oza? Şimdi benim hatunum bilen maslahatlaşıyordum. Şu kaynatımdan kalan uyu kim getir savab olsun deyip bir mahçıydık. Yaşı de. Şunu hazır oylayıp kaldım. Ki şu yaşısı şu uyuda sen tıra kal. Sen bilen bolalikdan do'stmiz. Qancha yaxshiliklar qilgansan. Menga ham yaxshiliklaring o'tgan. Kaliti ham yonimda. Shuni olib qo'y. Xudo xolasa, oilang bilan tinchgina yaxshi yashab ketsang, men ham bundan xursandman. Yaxshi-yu, lekin men o'zimni mehnatimga pul yig'ib olmoqchiman. Buni olib qo'y. Qo'ysang-chi. Topganingda mayli, agar jakoning bo'lmasa, topganingda bo'lib-bo'lib 5-6 yilda beraverasan, do'stim. Shunaqa bersam bo'ladimi? Bo'ladi, do'stim. Axir do'stmiz u. Beraverasan topganingda. Bo'lmasa, har yiqqanimda senga hisoblab-hisoblab 5-6 yilda uzaman. Xudo xolasa. Ertaga rahmat, do'stim. Boringa shukr. Hujjatlarni tayyorlab nomingga o'tkazamiz. Gap yo'q. Yaxshi kunlaringa nasib qilsin. Sağ bo'lgin. Gap uyda emas edi. Mana shu muammo meni charchatdi. Keksalar bekorga aytmas ekan, o't balosi, suv balosi, tuhmat balosidan o'z asrasin. Tuhmat balosidan men oilam yomon ezildi. Men o'ylaganing uchun rahmat, do'stim. Bu yaxshiligini hech qachon unutmayman. Hech yo'q. Sen baxtli bo'lsang, oilang bilan tinch bo'lsang, men ham tinchman. Farzandlaringdan qaytsin. Rahmat.
Judayam xursand bo'ldim. Rahmat do'stim. Qani, bo'lmasam bir uyga marhamat. Ko'r? Yo, Sarvar. Bu yaxshi yangilikni uyga borib kelining bilan bolalarga aytdik. Mayli, sog' bo'lgin. Buni hech qachon unutmayman. Hammasi yaxshi bo'ldi. Hammasi yaxshi bo'ldi. Rahmat do'stim. Xudo xolasi. Yaxshi qolgin. Sog' bo'ling. Mayli. Xo'p. Dilara. Men hammasini yaxshilab o'ylab ko'rdim. To'rtta beshta odam bilan maslahatlashib ko'rdim. Bizada hozirgi vaziyatimizda eng yaxshi yo'li bilasanmi, nima desam ekan? Men rosa o'yladim. Farzandimiz kelajagi uchun ham, oilamiz baxti uchun ham eng yaxshi yo'li umuman boshqa joyga ko'chib yashashimiz kerak. Mana bu odamlar bizni tinchgina yashashimizga, o'z holimizga qo'yishmaydi. Men charchadim. Lekin sen bilan, farzandimiz bilan baxtli yashashni xohlayman. Men senga ishonaman. Hammasini o'ylab ko'rdim. Senga gumonim yo'q, hech qanaqa shubham yo'q. Yana bir yaxshi yo'li chiqib qoldi. Sarvar ortiqcha kvartirasi bor ekan. Bo'sh yotgan ekan. 5-6 yilga bo'lib-bo'lib berish sharti bilan menga sovg'a qilib yubordi. Ertaga nomimga o'tkazib berar ekan. Mana kalit. Boy tashab ketdi. Menga mana bu hovli, bunaqa g'urbatxona menga kerak emas. Uning ustiga ukamni ham uylantirishim kerak. U oilasi bilan tinchgina o'sha yerda yashasin. Mana 2 yil ishlab uy olish uchun Rossiyaga ketgandim. Mana xudo oyog'imiz tagidan shuncha qiynalganimiz, halolligimiz uchun yo'limizdan yo'liqtirdi. Sen o'ylama. Mana shu yer ro'zida oshnog'aynilar bilan maslahatlashib, yaxshi ish ham topib olishga ishonaman. Seni ham yaxshi joyga joylashtiraman. Sekin-sekin sabr qilib, shoshmasdan hammasini qilamiz. Xudo xohlasa. Farzandimiz uchun, kelajagimiz uchun. Bo'lmasa, ketdik. Ertaga hamma narsani yig'ishtirgan. Yangi uyimizga ko'chamiz, xo'p? Hammasi esdan chiqib ketdi. Qizimizni baxti uchun harakat qilamiz. Mashta ishlab, yaxshi pul topib, gapirganlarning hammasini sekin-sekin ko'zlarini ochib qo'yamiz, xo'p?